Keyingi agregatimiz yana kichkina Xitoy сеялка. Bu ham ham o'g'itlab, ham ekadi. Bunda ham oltita скорость bor. Chigitni ham, makkani ham, moshni ham, loviyani ham, no'xatni ham ekaveradi. Bu sariq idishlarga dori solinadi. Orqadagi idishiga, qutiga don solinadi. Bu ham g'ildirakdan harakat oladi. Xohlagan razmerga surilaveradi bu ham. Bunda ham shu oltita скорость bor mana bu joyda. Скорость lardan almashadi bu ham. Seplari ham agar yana ham tezroq ekaman desa, katta charxni tepaga, kichkina charxni pastga olsa, yana ham оборот tezlashadi. Quyib ko'proq ekaman desa. Bu hozir qatirilgan holati 76 holatda. Buni narxi 4000 dollar qilib beryapmiz. Доставка si ichida, butun respublika bo'yicha. Kimga kerak bo'lsa, manzillarimiz Andijon viloyati, Qo'rg'ontepa tumani. Telefon nomerlarimiz 570 17 77.